Fyodor Dostoyevskiyning Oq tunlar asari asosida tayyorlangan radio postanovkani dinlang. Rollarda Hojit Barnurmatov, Dios Rahmatov, Madina Muxtorova. Postanovka rejissyori Javlon Toshxo'jayev. Ma'lum bir vaqtda Fontanka sohiliga kelaman. O'shanda ham jozibali, ajoyib bir tun edi. Shunday tun ediki, bunaqa tunlar faqat yoshlik chog'laringizdagina bo'lishi mumkin. O'sha kuni shahardan juda kech qaytgandim. Sohil yoqalab borardim. To'xtang, xonim. Qayoqqa? Qayoqqa ketyapsiz? Men siz bilan voy, to'xtasangchi, xonim. Nima qilyapsiz? Xudo xayringizni bersin. Meni tinch qo'ying, janob. O'zingizni yig'ishtirib oling, janob. Axir bu qanaqasi? Uyalmaysizmi, kap-katta odam? Qani, qani, bu yerdan tuyog'ingizni shiklatib qoling-chi. Bo'lmasa, sen meni ma'zur tutadilar. Men tinchay bilmasdan tushunadi. Siz yoshingizni bilasizmi? Qoringizni o'chiring, deyapman. Xonimni holi qo'ying. Uzr. O'zingiz bo'lsang. Rahmat. Rahmat sizga. Qo'lingizni bering. Endi u sizga taqlid qila olmaydi. Buncha sohib jamol bo'lmasa. Qora soch, qora qosh, kipriklaridagi yosh tomchilari billurga o'xshaydi ya. Siz nega qaltirayapsiz? O'o, bir qarashda yobildingiz. Ha, kim bilan tanishganingizni bir qarashda yobildingiz. Rost, men ayollardan uyalaman. Hayajon bosadi. Meni hayajonim anavi janob sizni cho'chitganidagi qo'rquvingizdan sira ham kam emas. G'oyat xijolatdaman. Xuddi tushga o'xshaydi ya bu. Ayol kishi bilan gaplashish tushimga ham kirmagandi. Yo'q, nahotki. Ha, qo'lim qaltirayotganiga sabab shuki, qo'limni haligacha ayol kishining mana bunaqa kichkina qo'lchalari ushlamagan edi. Bilasizmi? Men ayollardan uzoqman. Soqqa boshmanda. Ular bilan gaplashishni ham bilmayman. Mana hozir ham hayronman. Sizga bo'lmag'ir biror gap aytib qo'ymadimmikin deb turibman. To'g'risini aytavering-a? Yo'q. Zarari yo'q. Shunaqa tortinchoqlarni ayollar yoqtirishadi. Agar yana ko'proq bilgingiz kelsa, bu menga ham yoqadi. Uyimgacha kuzatib qo'ysangiz ham mayli. Ey xudoyim, shafqat qiling, shafqat qiling. Axir men kimman? Yoshim 30larga borib qoldi. Hali ham bo'ydoman. Qanday qilib gapga chechsam bo'lay? Ochiq aytdim gapirganim uchun uzr. Ishonasizmi? Birorta ayolni hech qachon tanishmaganman. Faqat
orzu qilaman har kuni. Qachonlardir kimmidir uchrataman deb o'ylab yuraman. Shu tarzda necha martalab oshiq bo'lib qolganimni bilsangiz edi. Qiziq. Kimga? Hech kimga. Tushda ko'rganlarimga. Xayolimda butun romanlar yarataman. Siz meni bilmaysiz. To'g'ri, bu siz mumkin emas. Bir necha ayol uchratganman. Lekin qanaqa ayollar edi ular? Mendan kulasiz-da. Kulsangiz ham aytaman. Bilasizmi, men bir umr sizga o'xshagan ayol bilan mana shunaqa gaplashishni orzu qilardim. Mana kulingiz qistayapti. Rosti, o'zim ham sizni kuling deb gapiryapman-da. Xafa bo'lmang. Siz juda samimiy va olijanob odam ekansiz. Agar astoydil istaganingizda, albatta murodingizga yetgan bo'lardingiz. Sizni o'sha ayollar tushunmagan xolos. Mana nihoyat uchratganga o'xshayman. Shoshmang. Kimdir kelyapti shekilli. Yo'q. Yanglishdim. Ko'ryapsizmi? Sizda jur'at ham paydo bo'ldi. Yaxshi. Qani aytingchi. Meni boshqacha ekanligimni qayerdan bildingiz? Men oldimga nega keldingiz? Nega bo'lardi? Voy, siz yolg'iz edingiz. Anov janob sizga shilqimlik qilmoqchi bo'ldi. Vaqt allamahal bo'lsa ham burchimidi? Mana uyga ham yetib keldim. Sizni Xudo menga yetkizdi. Rahmat sizga. Rahmat, yaxshi odam ekansiz. Xo'p, xayr. Nahotki endi boshqa uchrashmasak, shu bilan tamommi? Bilmadim. Va'da bera olmayman. Balki uchrasharmiz. Men ertaga yana shu yerga kelaman. Kechiring. Talab qila boshladim shekilli. Kechiring. Ha. Besabrroq ekansiz. Menga qarang. Quloq soling. Ertaga kelmasam bo'lmaydi. To'g'ri, xayolparasman. Hayotim zerikarli. Sizni kun bo'yi, butun hafta, butun yil bo'yi o'ylab yuraman endi. Albatta shu yerga kelaman. Xuddi shu yerga. Shu joy halovat baxsh etadi menga. Bo'pti. Baribir men ertaga shu joyga soat 10 da kelaman. Sizga yo'q deya olmayman. Chunki aslida men shu yerga kelishim kerak. Lekin ogohlantirib qo'yay. Sizga rostini aytaman. Siz ham kelavering. Birinchidan, bugungidek ko'ngilsiz biror voqea yana ro'y berishi mumkin. Yana kim biladi deysiz. Umuman, ko'rsak yomon bo'lmasdi. Bir maslahatli ishim ham bor. Maslahat? Ha. Ayting, aytavering oldindan. Nima desangiz roziman. O'zimni bilaman. Gapingizga kiraman, hurmat qilaman. Ko'rasiz hali, bilib olasiz. Sizni bilganim uchun ham ertaga taklif qilyapman-da. Lekin shartim bor. Meni yaxshi ko'rib qolmasangiz bas. Do'st bo'lib qolsak. Bunga rozimisiz? Roziman? Yana bu gapimdan xafa bo'lib o'tirmang. Agar bilsangiz edi. Meni ham hech kimim yo'q. Gapirib, yuragimni yozadigan, maslahat oladigan ham tartim yo'q. Albatta, maslahat go'yini ko'chadan izlamaslik kerak, lekin ko'chadan topilishi ham mumkin ekan. Mana sizni shunchalik bilib oldimki, nazarimda 20 yildan beri biladigandekman. Menga ham shunday tuyulayapti. Mayli. Mayli bo'lmasa xayrlashamiz. Hali menga rahmingiz kelganini, meni himoya qilish burchingiz ekanligini aytgandingiz. Bilasizmi? Ana shu gaplaringizni eshitib, ko'nglimdagini sizga otsam degan ishonch tug'ildi. Xudo haqqi nimani? Nima o'zi o'sha narsa ayting? Hozircha bu sir bo'la tursin. Sizga qiziq tuyulsa kerak. Xuddi romandagidek. Balki aytmasman. Balki aytarman. Kim biladi siz qanaqa odamsiz? Ha, ertagayoq o'zim haqimda bor gap aytib beraman. Xudoyim, menga nima bo'layapti o'zi? Xuddi sehrlanganga o'xshayman. Xudoyim. Tanishganimizga 5-10 daqiqa bo'ldi-yu, meni bir umrga baxtiyor qildingiz. Qaydam, balki sehrlab qo'ygandirsiz.
Xullas, ertaga hammasini gapirib beraman. Hammasini bilib olasiz, hammasini. Yaxshi. Demak, oldin siz gapirib berasiz. Kelishdik. Ko'rishguncha. Xayr. Xayr. İkinci tün. Salam. Oy. Kuttirib qo'ymadimmi? Yo'q. Yo'q. Kelganimga bor yo'q, 2 soat bo'ldi. Tunni qanday o'tkazganimni bilsangiz edi. Tasavvur qilyapman. Keling, asosiy mavzuga qaytaylik. Bilasizmi, men nega keldim? Kechagidek gap sotish uchun emas albatta. Xo'sh, nima uchun bo'lmasa? Bilasizmi, kechasi ko'p narsalar haqida o'yladim. Sir bo'lmasa nimalar haqida? Masalan, siz haqingizda. Ey xudoyim, nahotki, nahotki. Ha, lekin qizig'i shundaki, men hali sizni mutlaqo bilmayman. To'g'ri, kecha men yosh qizaloqning ishini qildim. Bunga albatta ko'ngilchayligim sabab bo'ldi. Bu xatoni tuzatish uchun siz haqingizda bor gapni bilib olmoqchiman. Balki bu odobsizlik bo'lib tuyular. Lekin men siz haqingizda hamma narsani bilib olishni istardim. Xo'sh, gapiring. Qanday odamsiz o'zi? Hamma qatori oddiy bir odam. O'zim shunday yurimmanda. Nega bunaqa yolg'izsiz? O'zim ham bilmayman. Haliki yaqin bir kichingiz yo'qmi? Yo'q. Qiziq. Kimsiz o'zi? Bunda tushuntirsangiz-chi? Buvingiz bordir menga o'xshab. Mana meni buvam nokiron. Bir umr meni hech qayerga chiqarmaydi. Odamlar bilan gaplashishni ham esimdan chiqaryozganman. 2 yilcha avval bir sho'xligim tutganida meni tutib turish qiyinligini fahmlab, yonlarga chaqirdilar-da, ko'ylagimni ko'ylaklariga to'nog'ish bilan to'nab qo'ydilar. O'shandan boshlab kun bo'yi birga o'tiradigan bo'ldik. Buvim paypoq to'qiydilar, men esa yonlarda o'tiraman. Yoki ularga kitob o'qib beraman. Yo'q, xudo, axir bu baxtsizlik-ku. Yo'q, meni bunaqa buvim yo'q. Yo'q bo'lsa, uyda nima qilib o'tirasiz? Shunchaki xayol surib o'tiraman. Xayol surib? Ha. Men xayolparastman. Xayolparast nima ekanligini bilasizmi? Nimaga bilmas ekanman? Bilaman. O'zim ham xayolparastman. Buvimni oldida o'tirsam, alla nimalar xayolimga kelaveradi, kelaveradi. Shu tariqa xayol surib, Xitoy shahzodasiga ham tegib olganman. Juda soz. Unda meni tushunishingiz kerak. Eshiting, aytganday men hali sizni ismingizni ham bilmayman-ku. Xayriyat, esingizga keldi. Xudo haqqi, esimga ham kelmabdi-ya, kechiring meni. Men ismim Nastinka. Nastinka. Shugina xolosmi? Ha. Nima kammi sizga? Ishtahasi zo'rlardan ekansiz. Bo'lmasa Nastinka, jimgina quloq soling. Gapimni bo'lsangiz gapira olmay qolaman. Yo'q, gapiraver. Azizam Nastinka, bilasizmi, shunaqa bir ajib lahzalar bo'ladi. Bu shunday lahzalarki, bu paytda ishlar tugaydi. Odamlar burchlarini, majburiyatlarini ado etib, uylariga ovqatlangani, dam olgani yo'l oladilar. Ana shunda bizni qahramonimiz ham oy, Nastinka, uchinchi shaxs nomidan hikoya qilishimga ruxsat eting. Shunday qilib, bizni qahramonimiz ham shu lahzalarda boshqalar ortidan ko'chada odimlaydi. Uni g'ijimlangandek, rangi o'chgan yuzida ajib bir halovat ifodasi jilolanadi.
Peterburg osmonida quyosh botib, nurlari so'nishini tomosha qilishni yaxshi ko'radi u. Noqobil ishlardan bugun qutilgandan mamnun. Xuddi darsdan ozod bo'lib yaxshi ko'radigan biror o'yini yoki sho'xliklarga ruxsat etilgan maktab bolasi kabi xursand u. Uni ko'z o'ngida chevar qo'llari bilan fayizli hayot manzarasini chizgan ma'buda. Bu hayot uning ko'z oldida ajib bir manzara hosil qilgan kim? U o'zining fusunkorligi va betakror sururi bilan shaydo etib qo'ygan. U bir umr ana shu sirli, tushyangli xayoli hayot bag'rida yashaydi. Nahotki butun umringizni shu tarzda xayolot bilan o'tkazgan bo'lsangiz. Ha-ha. Butun umrim shu tarzda o'tdi, Nastinka. Butun umrim ha. Qolgani ham shunday o'tsa kerak. Yo'q. Unaqa demang. Bunaqa deb bo'lmaydi. Nahotki bunaqa yashash mumkin emasligini bilmasangiz. Bilaman, Nastinka, bilaman. Eng yaxshi yillarimni bekorga o'tkazganimni tushunib turibman. Endi ana shuni menga anglatish uchun sizdek farishtani Xudoni o'zi menga yetkazdi. Shu topda yoningizda o'tirib siz bilan suhbatlashar ekanman. Kelajak to'g'risida o'ylash jozibali tuyulyapti menga. Yoningizda baxtga ko'milib o'tirar ekanman. Yana nimani orzu qilishim mumkin, Nastinka? Xudo xayringizni bersin. Sizga birinchi marta duch kelganimda yoq rad etmaganingiz, ana shunday ajoyib ikki tunni hadya etganingiz uchun sizga rahmat. Yo'q, unaqa demang. Iltimos. Shundaygina ajralishib ketmaymiz. Nega ikki tun deysiz? Shu ham gap bo'ldi-yu. Men ham o'zim haqimda hozir so'zlab beraman. O'zingiz keyin xulosa chiqarib olasiz. Bilaman, siz aqlli odamsiz. Oy, meni juda maqtab yubordingiz. Rahmat sizga, Nastinka. Bo'lmasa eshiting. Meni buvim borligini bilardingiz. Kichkinaligimda ularni qo'llarida qolganman. Onam bilan otam o'lib ketishgan. Buvim ilgari boy bo'lganlar. Yaxshi kunlarni ko'p eslaydilar. Menga fransuzchani o'rgatdilar. Xizmatkorimiz bor. Ismi Fyogla. Buvimni nafaqalari juda oz. Shuning uchun ijarachi qo'yishga majbur bo'ldik. Baribir bolxona bo'sh yotardi. Ijarachi yosh yigit, musofir ekan. U savdolashib ham o'tirmay ko'chib kela qoldi. Bir kuni ertalab ijarachi yigit kelib, xonaning devorini gul qog'oz bilan qoplab berishga va'da bergandinglar deb qoldi. Bu meni yotog'idagi cho'tni olib kelishga buyurdilar. Sakrab turdim. Etagim to'nog'ich bilan bog'langani esimdan chiqqan ekan. Buvimni kursiz ag'anab ketishga sal qoldi. Begina kishini oldida uyalib ketdim. Xo'rligim kelib yig'lab yubordim. Ijarachi yigit esa shartta burildi-yu chiqdi ketdi. Oradan 2 hafta o'tdi. Ijarachi bir kuni Fyoklani yuborib, buvimdan so'rattirdi. Fransuzcha kitoblar ko'pmish. Hammasi yaxshi kitoblarmish, o'qisa bo'larmish. Buvim xohlasalar men o'sha kitoblarni o'qib bersam bo'larmish. Bu minnatdorchilik bildirib rozi bo'ldilar. Xuddi o'sha kunlari ijarachi yigit bilan zinapoyada uchrashib qoldik. Salom. Yaxshimisiz? Salom. Xo'sh. Kitoblarni o'qidingizmi? Ha, o'qidim. Qaysiniz ko'proq ma'qul bo'ldi? Mengami? Ha? Pushkin ko'proq ma'qul bo'ldi. Kun bo'yi buvingizni oldida o'tirib zerikmaysizmi? Nima? Dugonalaringiz yo'qmi? Bitta dugonam bor edi. Mashinka. U ham Moskvaga ketib qoldi. Ha. Teatrga bormaysizmi? Teatrga? Ha. Buvimni nima qilaman? Nima qilardingiz? Sezdirmay? Sekingina chiqib ketsangiz bo'lar, ha? Yo'q. Men buvimni aldamayman. Xayr.
Hayır. Sizni seriktirib qo'ymadimmi? Yo'q. Davom etavering. Juda qiziq-ku axir. Biz bir-birimizni sevib qoldik. Ammo kunlardan bir kuni ijarachi yigit xonamizga kirib, bu yerda ishini tugatganini, bir yilga yana Moskvaga ketishi zarurligini aytdi. Nima qilishimni bilmay qoldim. Kechasi buvim uyquga ketganlardan keyin xayolimga kelganini qilishga qaror qildim. Ko'ylaklarimni, ustki kiyimlarimni tugib, bolxonaga chiqdim. Nastenka, sizmisiz? Nima bo'ldi, o'z tinchlikmi? Rangingizga qarab bo'lmaydi-ku. Men hozir. Mana bu suvni iching. Ketayotganingizda tushuning meni, Nastenka, boshqa ilojim yo'q edi. Men bir kambag'al odamman. Turadigan boshpanam ham yo'q. Agar sizga uylansam, axir qanday qilib yashaymiz? Men nima qilay? Bir kun qochib ketaman. Yaxshi, meni Moskvaga o'zingiz bilan birga olib keting. Quloq soling. Azizim Nastenka, ont ichaman. Agar biror vaqt kelib uylanadigan bo'lsam, mening baxtim faqat siz bo'lasiz. To'g'ri, men Moskvaga ketyapman. U yerda rosa bir yil bo'laman. Ishimni tugatish umididaman. Qaytsam, agar mendan voz kechib boshqa birovni sevib qolmasangiz, biz albatta baxtli bo'lamiz. Lekin hozir turmush qura olmaymiz. Hozir hech ham imkoniyatim yo'q. U shunday dedi-yu, ertasiga jo'nab ketdi. Mana shu xolos. Oradan bir yil o'tdi. U kelgan. Kelganiga 3 kun bo'ldi-yu, lekin xush. Lekin hali kecha hech narsa demayapti. Ko'rmay yuribdi. Nastenka, xudo haqqi yig'lamang. Hali qayoqdan bilasiz, balki kemagandir. Shu yerda u bilaman. Ko'nglim sezyapti. Ahtlashganidek o'shanda. O'sha kechasi ketish arafasida sayr etgani chiqdik. Mana shu sohil bo'yiga keldik. Kechasi soat 10 edi. Mana shu o'rindiqqa o'tirdik. U kelishi bilan bizlarnikiga kirishini, ikkovlashib borgatni bunga aytishimizni kelishib oldik. Hozir kelgan. Kelganini bilaman. Boshqa odam. Ey xudoyim, men sizga qanday yordam ko'rsatishni ham bilmayapman. Ayting-chi, Nastenka, men uni oldiga borsam bo'ladimi? Bilmasam. Yo'q, yaxshisi xat yozing. Yo'q, bu mumkin emas. Nega mumkin emas ekan? Xatdan xatni farqi bor axir. Men unga yalingan deb bo'laman. Axir u sizga va'da bergan-ku. Xo'sh, siz nima deb xat yozgan bo'lardingiz? Men masalan mana bunday deb yozardim. Begim, xat yozishga oshiqdim. Sabrsizligimni kechirarsiz. Lekin men shu o'tgan yil bo'yi umid ishtiyoqida baxtiyor bo'ldim. Mana kepsiz ham, balki va'dangizdan voz kechgandirsiz. Yuragimda biroz bo'lsa hamki shubha buluti paydo bo'ldi. Buning uchun meni kechiring.
sizni behad sevgan va hamon sevayotgan mushtipar bir qizni xayol aranjitishni o'zingizga ep bilmassiz. Juda soz. Xuddi o'ylaganimdek, sizni Xudo yetkizgan ekan menga. Rahmat. Tashakkur. Yo'q, Nastinka. Menga uchrab qolganingiz uchun bir umr sizni eslab yurishim uchun minnatdorchilik bildiraman. Endi bilasizmi nima? O'shandagi shartimizga ko'ra kelishi bilan tanishlarimizdan bittasiga xat qoldirmoqchi bo'lgandim. Tanishlarimiz sodda, yaxshi odamlar. Agar xat yozishni iloji bo'lmasa, kelgan kuni soat 10 da shu yerda uchrashadigan bo'lgandik. Kelganiga 3 kun bo'ldi. Lekin na xat bor, na o'zidan darak bor. Men sizga aytgan o'sha kishilarga xatni berib qo'ysangiz. Agar javobi bo'lsa, kechqurun soat 10 da o'zingiz bilan ola keling. Oldin yozish kerak o'sha xatni. Mana. Mana o'sha xat. Men yozib qo'ygandim. Eh, Nastinka, Nastinka. Naqadar ajoyib qizsiz. Xayr endi. Ertagacha xayr. Uchinchi tun. Bilasizmi sizni nega bunchalik yoqtirib qoldim? Xo'sh. Siz meni yaxshi ko'rib qolmaganingiz uchun. Sizni o'rningizda boshqa birov bo'lganida, notinchlangan, shilqimli qilgan bo'lardi. Siz esa juda ham yaxshisiz. Bilmadim. Siz bo'lmaganingizda holim ne kechardi? Ko'lingizda zarracha g'araz yo'g'a. Bilasizmi, biz siz bilan juda yaqin do'st bo'lib qolamiz. Aka singillardan ham inoq bo'lamiz. Men sizni ham uni sevganchalik yaxshi ko'raman. Uyamas. Vahima bosayapti sizni. Qo'rqayapsiz. Kemaydi deb cho'chiyapsiz. Ha. Hozir ko'nglim notinch. Osiqib ketyapman. Har narsani yengil-yelib o'ylayapman. Voy. Siz nega hayajonlanyapsiz? Nima bo'pti? Uni ikkalamiz kutib olamiz. Men siz bilan bir-birimizni shunchalik yaxshi ko'rishimizni u ham ko'rsin deyman. Nastinka, bilasizmi? Kuni bo'yi nima qildim? Xo'sh. Xo'sh, nima qildingiz? Gapiring. Birinchidan topshirig'ingizni bajargach xatni o'sha odamlarga eltib bergach uyga qaytib kelib yotdim. Faqat shumi? Ha. Deyarli faqat shu. Uchrashuvimizdan bir soat oldin uyg'ondim. Shunday bo'lsa ham xuddi uxlamagandayman. O'zimga nima bo'lganini bilmayman. Men shularni sizga aytish uchun keldim. Vaqt men uchun to'xtab qolganday. Bu his, bu tuyg'u shu paytdan boshlab menda mangu qolmog'i kerakdi. Uyqudan turganimda ko'pdan menga tanish, ilgari qayerdadir men eshitgan yoqimli bir kuy, ohang esimga tushgandek. Bir umr u qalbimdan chiqishni istardi. Mana endi birorta gapingizga tushunolmayapman. Shu g'alati taassurotimni sizga aytmoqchi edim, xolos. Qo'ying. Bas qiling. Gapimni mazmunini tushundingiz, Nastinka? Menga qarang. Siz meni do'stimsiz. Keling. Hozir bunday gaplarni qo'yaylik. Menga qarang. Soat 11 bo'lyapti, shekilli. 8 9 10 11. Ha. Har xil voqea bo'lishi mumkin. Balki kela olmagandir. Rost. Rost. Shuni
o'ylamayman. Albatta har xil voqea bo'lishi mumkin. Nastinka, bu nimasi? Yig'layverasizmi? Yosh bo'lamisiz, qo'yingi. Men gapiram. Biram mehribonsizki. Bilasizmi, hozir qanday xayollar keldi menga? Bilangizni taqqoslab ko'rdim. Nega? Nega u siz emas? Nega u sizga o'xshamagan? Garchi uni sizga qaraganda ko'proq yosh ko'rsam ham u sizchalik yaxshi emas. Men balki buni yaxshi bilmasman. Men hamma vaqt undan cho'chirdim. Nega deganda u hamisha jiddiy. Hamisha mag'rur. Bilaman, uni qarashi shunaqa. Lekin yuragida mehri menikidan ko'proq. Men tugunimni ko'tarib uni oldiga borganimda menga qanday qaragani sira esimdan chiqmaydi. Yo'q, Nastinka. Bunaqa emas. Demak, siz uni juda sevasiz. Hamayla. Shunday bo'la qolsin. Bilasizmi, nima xayolimga keldi? Nega biz aka singillarda emasmiz? Nega kishi yuragidagilarni boshqalardan sir tutadi va ayta olmaydi? Aytaylik, mana shu paytda yuragidagini gapira qolsa nima qilarkan? Ayniqsa gapi behuda ketmasligini sezib turganda. Nastinka, gaplaringiz to'g'ri. Buni sabablari ko'pda. Yo'q, yo'q. Yo'q. Mana siz. Siz masalan boshqalarga o'xshamaysiz. Agar vaqt soati kelib biror qizni sevib qolguday bo'lsangiz, o'sha qizga havas qilaman. O'sha qizning siz bilan baxtli bo'lishiga ishonaman. Menga ishonavering. Kimdir kelyapti. Nastinka. Bugun kim aytganga o'xshaydi. Kech bo'lib qoldi. Ertaga keladi. Ertaga albatta keladi. Ha. O'zim ham sezib turibman. Endi ertaga keladi. Agar yomg'ir yog'sa men kelolmasligim mumkin, lekin ertadan keyin kelaman. Siz shu yerda bo'ling. Xo'p. Men sizni ko'rishim kerak. Sizga hammasini gapirib beraman. Albatta kelaman, Nastinka. Albatta. Qo'lingizni bering. Endi hamma vaqt birga bo'lamiz. Shundaymi? Eh, Nastinka, Nastinka. Hozir qanchalik yolg'izligimni bilsangiz edi. Nega? Nega jim bo'lib qoldingiz? Ketdik. Ketdik. Ketdik, Nastinka. Tinchi tun. Nastinka. Nastinka. Salom. Xo'sh. Xo'sh, tezroq gapirsangiz-chi. Nimani? Qani? Xat qani? Olib keldingizmi? Gapiring. Yo'q. Xat yo'q. Kelmadimi o'zi? Kelmasa kelmas. Kelmay qo'ya qolsin. Unaqa demang, Nastinka. Yupatmay meni. U haqda gapirmay menga. Keladi demang. U menga rahimsizlik qildi. Shafqatsizlarcha tashlab ketdi. Nima yomonlik qilgan edi bunga, nima? Xatimda, o'sha badbaxt xatimda biror yomon gap bormidi? Bir ellik xatiga arzimadimmi? Men
azobdan bezor bo'lganligini aytsa ham koshkiydi. Shu 3 kun ichida ozmuncha azob chekdim. Birinchi marta uning oldiga o'zim borib, o'zimni o'zim yerga urdim, yig'ladim, undan muhabbat kutdim. Chidab bo'lmaydim. Yo, xatni olmaganmikin? Balki hech narsadan xabari yo'qdir. Yo, birov unga meni to'g'rimda biron narsa yomon narsa gapirgandir. Gapim yo'q, quloq soling, Nastinka. Ertaga sizning nomingizdan uni oldiga boraman. Xo'sh. Hammasini so'rayman, hammasini gapirib beraman unga. Xo'sh, xo'sh. Xat yozing, Nastinka. Yo, demang. Men uni sizni hurmat qilishga majbur qilaman, aks holda. Yo'q. Yo'q, siz. Yo'q, bas. Bir satr ham yozmayman. Endi u menga begona. Endi unutaman uni. Unutaman uni. Tinchlan, Nastinka, tinchlan. Nastinka, tinchlaning. Menga qarang. Aytsangiz-chi. Siz bunaqa ish qilmasdingiz-a? Qoshingizga o'z oyog'i bilan kelgan bir qizni aldab tashlab ketmasdingiz. Siz uni asragan bo'lardingiz-a? Yolg'izligini tushunardingiz. Sizni yaxshi ko'rib gunoh qilmaganini bilardingiz-a? Axir nimasi yomon buni? Nimasi yomon? Ey Xudo! Nastinka, nima qilyapsiz? Yuraklarimni ezib yubordingiz. Yuragimdagilarni aytishim kerak sizga. Men nima bo'ldi sizga? Quloq soling gapimga, Nastinka. Hozir sizga aytmoqchi bo'lgan gaplarim ahmoqona, hech qachon amalga oshmaydigan gaplar. Sizni hozir qiynoqqa solsam, ishq nomidan qasam ichamanki, kechiring meni. Nima bo'ldi sizga? Nastinka. Nastinka, men sizni yaxshi ko'raman. Bilib qo'ying. Nima qipti? Nima bo'pti? Masalan, meni yaxshi ko'rishingizni allaqachonlar bilardim. Lekin meni shunday hurmat yuzasidan yaxshi ko'rasiz deb yurardim. Ey Xudo! Oldin shunday hurmat yuzasidan yaxshi ko'rardim, Nastinka. Hozir bo'lsa xuddi men ham xuddi siz uni oldi tungchangiz bilan turganingizdek yaxshi ko'rib turibman. Bundan ham battarroq, Nastinka. Nimalar deyapsiz o'zi? Gapingizga hech tushunib bo'lmayapti. Balki bemani gaplarni gapirayotgandirman. Lekin siz nima qilay, Nastinka? Men gunohkorman. Gapirmasam bo'lmaydi. Lekin rosta, Nastinka, men aybdor emasman. Sezyapman. Yuragim haqligini aytib turibdi. Sizni ranjitishga haqqim yo'q. Men do'stingiz edim. Mana hozir ham do'stingizman. Hech narsa o'zgargani yo'q. Hozir ko'zlarimdan yosh oqayapti, Nastinka. Oqsoqaversin. O'tiring. O'tira qoling. Qo'ying, Nastinka. Men o'tirmayman. Men boshqa kelmayman bu yerlarga. Meni bu yerlarda ko'rmaysiz endi. Yuragimda borini gapirdim. Men shunday demoqchimanki, sizni yaxshi ko'rishimni hech qachon sezdirmasligi mumkin edi. Yo'q. Yo'q. Sabrim chidamadi. O'zingiz shu haqda gap boshladingiz. O'zingiz aybdorsiz. Hammasiga sababchi o'zingiz. Haydamang, meni haydamang. Yo'q. Men nega haydayman? Men hammasini bir boshdan gapirishim kerak. Siz gapirganingizda men chida olmadim. Siz yig'laganingizda, sizni qiynalganingizni ko'rib qalbimda sizga nisbatan muhabbatim shunchalik oshib toshib ketdiki, shunchalik mehr muhabbatim bilan sizga yordam bera olmaganimdan azobda qoldim. Yuragim to'lib toshdi. Gapiravering. Siz bilan bunday gaplashayotganim balki g'alati tuyulayotgandir, lekin gapiravering, gapiravering. Men keyin gapiraman, hammasini gapirib beraman sizga. Menga rahmingiz kelyaptimi, Nastinka? Achinyapsiz-a? Bilasizmi, men sizni shunaqa ham yaxshi ko'ramanki, agar o'shani menga notanish kimsani hamon sevib yurganingizda ham meni ishqim sizga ortiqcha yuk bo'lmasdi. Nastinka, nima qilib qo'ydingiz meni? Qo'ying. Ketdik. Birga ketdik.
meni tashlab ketgan bo'lsa, meni unutgan bo'lsa, garchi uni hamon yaxshi ko'rishimga qaramay quloq soling. Javob bering. Agar bordi-yu, men sizni yaxshi ko'rsam, ya'ni men sizni haliga o'ylaymasmi? Meni yaxshi ko'rmaganingiz uchun avvalgi gal sizni maqtagan edim. O'shanda sizning muhabbatingiz ishqida yurgan ekanman-da. Ey xudo, nahotki tushuna olmagan bo'lsam, lekin men xos aytaman. Quloq soling, Nashinka. Yo'q, quloq soling, Nashinka. Men keta qolay. Ketmasam bo'lmaydi. Men sizni qiynab qo'yayapman. Yo'q, to'xtang. Gapimga quloq soling. Biroz kutib tura olasizmi? Nimani kutishim kerak? Nimani? Men yaxshi ko'raman uni. Lekin o'tib ketadi bu. O'tib ketmasligi mumkin emas. Qaydan bilay? Balki bugun butunlay xalos bo'larman. Men undan nafratlana boshladim. Chunki siz men bilan qo'shilishib yig'ladingiz. U bo'lsa meni ustimdan kuldi. Siz meni unga o'xshab rad etmagan bo'lardingiz. Nihoyat sizni yaxshi ko'rib qoldim. Ha, yaxshi ko'raman. Siz undan oliy janobroqsiz. Siz undan yaxshiroqsiz. Lekin meni beqaror va darrov o'zgarib qolaveradigan qiz ekan deb o'ylay ko'rmang. Men yil bo'yi yaxshi ko'rdim uni, ont ichaman. Xayolimda hech qachon sadoqatimni zarracha bo'lsin kamaytirganim yo'q. Lekin u meni ustimdan kuldi. Mayli kulsa kulaversin. Yuragimni yaraladi. Men yaxshi ko'rmayman uni. Nega deganda? Nashinka. Nashinka, o'zingni bosing, Nashinka. Keling, bu haqda gaplashmaylik. Agar menga rahmingiz kelsa. Nashinka. Agar meni o'z taqdirim yo'lda yolg'iz. Umidsiz, tasallisiz qolishimni istasangiz, meni bir umr manguga seva olsangiz, ont ichamanki, mening ishqim sizdan kam bo'lmas. Mana qo'llarim sizniki. Nashinka. Bilib qo'ying. Uni hali ham sevaman. Lekin men endi siz bilan baxtiyorman. Boshqa bir og'iz ham u to'g'risida menga gapirmaysiz. Menga rahmingiz kelsin. Bo'pti. Bo'pti, Nashinka. Boshqa narsalar to'g'risida gapirishamiz. Boshqa narsalar to'g'risida. Yuring, Nashinka. Osmonga qarang, Nashinka. Ertaga ajoyib kun bo'ladi. Oyning chiroyliligini qarang. Qarang. Ana sarob bor. Albatta bilasiz, Nashinka. Kambag'alman. Bor yo'g'i 1200 so'm pulim bor. Yetadi. Bu umni nafaqasi bor. Bu um ham biz bilan birga bo'ladilar. Albatta. Kampirni yolg'iz qoldirmaymiz. Bilasizmi? Men dars berishim ham mumkin. O'zim o'rganib olib, keyin dars bersam bo'ladi. Juda soz. Men yaqinda mukofot olaman, Nashinka. Shunday qilib, ertadan menikida ijarada tura boshlaysiz. Ha. Biz teatrga boramiz, Nashinka. Ha. Boramiz. Endi uyga qaytishimiz kerak. Kech bo'lib qoldi. Ha, Nashinka, kech bo'lib qoldi. Lekin men uyga bormayman. Endi meni uyqum kelmaydi. Ha. Endi meni ham uyqum kelmaydi. Kuzatib qo'ying meni. Albatta. Albatta kuzataman. Yuring, Nashinka. Oyning chiroyliligini qarang. Qarang. Ana u sariq bulut uni qoplamoqchi. Qarang, qarang. Yo'q. To'sa olmadi. Yonidan o'tib ketdi. Voy. Nima gapirasan? O'sha. Kim u, Nashinka?
Kim? Meni aydın tünlerim ertalab tugadi. Yağmur yağıp turgan. Uning tomchilari derazamni mayus chertayotgan tong. Negadir xonam birdan qarib qolgandek bo'ldi. Devorlari, pollari eskirib, o'rgimchak illari battar ko'paygandi. Derazaga qarasam, qarshimdagi uyam ish kirib ketibdi. Rangi o'chib, shiftidagi suvoqlari ko'chgan, karnizlari qoraygan, yorilgan qoramtur devorlari olabilla. Yoki quyuq bulutlar orasidan bir zum ko'ringan quyosh nurlari yana yashiringanidan olam shunday ko'rindimikin? Yoki g'ussali istiqbolim bir zum o'zini namoyon etdimikin? Boshim. Bosh aylanyapti. Хат Настенькадан. О, мені кечірің, кечірің, мені ты чүкіп елінама, елвараман кечірің. Мен сізні хам өзім ем аңдадым. Мені кечірің, кечірің мені. Тіз чүкіп елінаман, кечірің. Мен сізні хам o'zimni ham aldadim. Meni ayblamang. Chunki men sizga hech xiyonat qilganim yo'q. Men sizni yaxshi ko'raman. Ey Xudo, ikkalangizni birdaniga yaxshi ko'rishning iloji bo'lsa-da. Oh, agar u siz bo'lsangiz-da. Bilaman. Sizga xafasiz. Men ranjitdim sizni. Lekin siz meni kechirasiz. Chunki meni sevasiz. Biz uchrashamiz. Albatta uchrashamiz. Mening doimiy do'stim. Akam bo'lib qolasiz. Keyingi haftaga to'yimiz bo'ladi. U oshiq bo'lib qaytdi. U meni hech qachon unutmagan. Men uni to'g'risida yozayotganim uchun mendan xafa bo'lmang. Siz ham uni yaxshi ko'rasiz. Shunday emasmi? Bizlarni kechiring. Kechiring. Nastinka. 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 Настенька, мен ранжирмидан, мен сені тынық, асайшты бақтенге қара бұлытны рава көрармидан. Сенге ачықтаны қылып, назик ділейні дағылармидан. Саадатли дақиқаларыңда,
Toza yuragingni xunob bo'lib xafa gazak tepishini istarmidim. Sen u bilan mehrobga borgan chog'laringda sochlaringga tanqigan gullarning birortasi ezilishini istarmidim. Hech qachon. Hech qachon. Osmoning hamisha tiniq bo'lsin. Yoqimtoy jilmayishlaring hamisha nurli va xotirjam bo'lsin. O'zingdan behad minnatdor bo'lgan begona va yolg'iz bir qalbga baxsh etganing oniy halovat va baxt uchun hamisha baxtli bo'l. Ey Xudo, oniy halovat, oniy halovat bir inson umriga kifoya emasmi? Men hamon Xudoni bergan kuni ma'lum soatda Fontanka qirg'og'iga kelaman. Va uni xayolimda band etgan kimsani eslayman.